Gangster City. Telefon ko'tarmayaptilar-da. Nimaga ko'tarmayapti? Bilmayman. Qil telefon. Bo'lsa buni qilamiz, boshini olaveramiz-da. Qanday boshini olasan? Boshini olamiz, keyin kelganlardan keyin ulaymiz. Uj serialga o'ynagan zvezdalar yoqdim bura. Jo'rabek aka sal kech qolamiz-da, mayli, lekin. Axir boshini olaylik, boshini olib qo'yaylik. Yo, boshini olasan, qayoz kelgandan keyin sherda boshlasak bo'lmaydimi, asay? Yo, yo, boshini olaveramiz-da. Haydi, boshini olaylik, tamam. Ha, tayyormisan? 2, 3. Assalomu alaykum, hurmatli podpisiklar, hurmatli bizani intervyumizni bu safar kim bo'lgan deb kutayotganlar. Kuzatib boruvchi yaqinlar, bizani bugungi mehmonimiz Sayfullon izlab serialini o'sha Sayfullo ismli insoni. Ha. O'sha Sayfullon izlab serialidagi Sayfullo rolini o'zini cho'qqisiga olib chiqadigan bir inson. Jalik maqtayapmizki. Endi nima qilasiz? Siz turgan ekan shu. Yerga qo'yilavdim. Bizaga kerak, siz shuni o'rtasidan yurib kelishingiz kerak edi hozir. Hamma ishni orqaga ketkizdingiz-da. Sizlar telefon qildingizlar. Ha, biz telefon qildik sizga. Yebe. Gapir tezroq bo'lmasa, gapir, nima deysan, gapir. Shu intervyu olishimiz kerak, ichkari kirib. Davay savol ber, men javob beraman, ketaman. Endi ichkariga taka prilechna. Ey, bo'ldi. Tamamını izlashim kerak, tezroq savol ber, ketaman. İçkariga kiring. Qancaniya bor? Bor. Hamma sharoit bor, ichkariga tez kiring. Tez. Yur bo'lmaydi. Ha, mana shu. Hamma sharoit bor. Siz zo'r. Siz uchun bo'lyapti mana shu, tushunyapsizmi? Shun oddiy intervyuni shuna berasiz, ketasiz. Araq magazinmi u? Nima u? Qana taraq magazin qildan buni. Oh, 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 ey. Cho'chalay. Davay, qani savollar beraylik, ketaman. Ne, shuna berasiz. Bironta kiyim olib kelmadingizmi? Gada aka zo'r kiyimni olib keldingizlar. Men ham gadaga qolishmay lola kiyimni olib kelganman. Xo'p, ko'raylik qamimizni. Gadaydagi turni ko'rganman. Shunday bir nimalar qilganda. Men ham qilay shuni. Qiling. Bo'ldi, siz qiling ana. Montaj qilasizlarmi? Ha, montaj qilamiz. Montaj. Totdan ko'rdim. Boshdan men aytaman, keyin sakraysiz, ha? Ha, davay, davay. Mana aziz do'stlar, Sayfulloni izlab serialidagi Sayfullo bizani intervyumizga keldilar. Hozir bu kishini kiyintiramiz. Sakrang. İni keyin yana sakra berasiz-da. Video olibsanmi? Ha, hech bo'lmasa bujur-bujur qo'y. Yo, bunisini boshqasini. Ha, buni tamom. Ha, keling, keling. Shu joyni olaveraylik. Qarochi, qarang, buni qilasiz-da hozir. Buni joyingizda o'shani saqlaysiz, biz ulaymiz. Ha, tushun, tushun. Davay, ket. Voy, ya! Biz hayron. Mana qaydaydan kam joy yo'q-ku. Odamlar hayron, buni qanday qilyapsizlar, voy, hayron odamlar, aka. TikTok shokda. Bitta savolim bor. Aha. Nima uchun bu kalapushni ichmadingiz? Do'ppini? Bu kalapushni otam ishtirmagan. E? Bu kalapushni tug'omam ishtirmagan. Bu kalapushni даже слем иштромайсызлар, түшүндүңүзбү? Яда мен шуна аколду жүрсөм ам, үзбекчилигин унутпайман. Түшүндүңүзбү? Тамам давай кетик интервью. Да, кетик, мана мен кетирам. Яна бир бар, хуш келипсиз. Как жизнь? Я, кайм үзбекче гапырыр, үзбекчем билас, туурумун. Ай, үзбекче гапырыр, өзүн кыйнама, э? Да, нина такой русский. Э, логомен, логомен. Да. Man kelin balo kelmasin. Tamam, davay. Xo'p, akajon, intervyuga tashrif buyurganingizdan xursandmiz, aka, yordamaganingizdan. Endi boshlashdan oldin, aka, bitta-ikkita shartlarimiz bor. Tamam, tamam. Shartlarni hozir sizga hozir chiroyli tushuntirib beraman. Так, первый хай өзбекче. Первый, birinchi өзбекче gapir. Sen O'zbekistonda yashabsan, O'zbekcha gapir. Uzr. Birinchi shartimiz
Barcha savollarga ro'yi roz. Verna poverna. Всё, tamam, tamam. Tamam. Javob berish kerak. Bitta limitingiz bor, bitta savolga javob bermaslik. Aha. Undan keyingilarga javob berish shart, bo'lmasa shart bajarasiz. Yolg'on aytsam bo'ladi, ha? Yolg'on. Yo'q, yo'q. Yurakdan-da vijdon o'zingizga. O'zi vijdon bari mandaku, tamam. 3-chi shartimiz oxirida bizani wow atirlarimizni reklamasi asosida biz bilan bitta hazilamiz. Wine tipa wine ishlab ketishingiz kerak. Yo, tamam, gap yo'q. Jigarlar. Xo'p, 2-chi shartni aytmadim. 2-chi shartimiz ham bor. Bu 3-chi shartga kiradi. Yo'q. 3-chi shart bu wow ni ne, bu 4-chi shartga kiradi-da, masalan. Yo, qarabiz. Bu 3-chi shart wow syomka qilamiz. İkinci şart, Josk şart. Kanımda Recep'e telefon kılarsız. Bizanız... Uyağını kıyın etmemiz. Kıyın etmemiz. Bu itala kıvarız lakı uca. Buraya ikinci, normal çöntürüyle. Sev, sev, sev. Ben başta baş üçerde sağol verim okuydum. Dupin önemi hiç madiz. Çünkü bu dupini ota babalarımız giyen, bizim kıyamız. Çünnün mü? Sık bu lep. Hayy! Tamam, tamam, tamam. Xo'p, aka, boshlay. Tutdimi? Yo'q, aka, biz tayyormiz. Siz ham tayyormisiz? Men tayyorman. Tayyormisiz? Boshla. Birinchi savol. Mana shu Babir dup haqida savol beraman. Mana o'zbekchilik. Yo'q, eshiting. O'zbekchilik deyapsiz-da? O'zbekchilikda ko'p narsani bilasiz, menimcha. Urf-odatlarni ham bilasiz. Men o'zbek ko'p urf-odatlarni bilaman. Men masalan 9 to'y, 9 tavoq, challar, parchapchar, asaloy, momoshi. Haqiqa mushkul kishi. Shuni qalan bilasizlarmi sizlar? Yo'q, men bilaman mana shularni. Ey, gap yo'q, gap yo'q. Xo'p. Aka, sizga birinchi savolim, endi bu qisqacha biografiyada aka, sizning oilangiz haqida. Oilada nechta farzandsiz aka? Oilada bizlar 2 farzandmiz. Katta akam bor 90-yil. Bu hozir Rossiya fuqarosi, Rossiyada yashaydi. Onam bor. Uyam Rossiya fuqarosi, Rossiyada yashaydi. Otam dunyodan o'tgan 2010 yilda. I biyim bor. Biyim bilan yashayman men. 86 yil kirgan biyim. Siz hozir Navoiyda o'sha biznesda yashaysiz. Ha, to'g'ri, biyim bilan turganman. Aka, nimaga mana shu oilangiz Rossiyada ekanlar, fuqaroligini olgan ekanlar, siz nimaga misol uchun o'zingizda haligacha yuribsiz? Sog'inmaysizmi ota-onangizni? Chunki men O'zbekistonda tug'ilganman, O'zbekistonda yashayman men. Xo'p, shuningma. Chunki Rossiyada bola bormi? Bola bo'lmam Rossiyada. Hozir men Rossiyaga borsam, kuchugim tanimaydi meni. Beraqay hech bo'lmasa bitta bir yarimta odam tanimaydi bizni. Ha, u yerda bo'lsa hech kim tanimaydi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Men shu Rossiyada yurayotgan odamlarga murojaatim bor. Akalar, O'zbekiston unutmanglar, kelinglar bir O'zbekistonga. Ha, yo, men ham berdim yurakdan. Aka, mana shu O'zbekiston deyapsiz misol uchun-da. Bitta to'xtamga kelish kerak-da, bari O'zbekistonga yashayman, mazza qilyapman, meni Amerika odam taniyapti deyapsiz. Lekin yo, unda ham gap emas, unda ham gap emas. Просто endi men Rossiyaga borganman, menga havosi yoqmadi. Pastan uni ko'y, yomg'ir, yomg'ir, qor, yomg'ir. Bizda mana jannat, bizda pastanda quyosh, quyosh, quyosh. Siz aka o'zi plyajda yurgandek bo'ylaysiz, Miami'da yurgandek bo'ylaysiz, to'g'rimi? Yo, qarang aka, endi bir ko'ngliga tegmasin. Siz oldin sarib bo'lganmisiz yoki O'zbekistonda yashayib, sekin qizarib ketdingizmi? Shu savolga bir qisqacha qilib. Yo, o'zi asli qora bo'lganmi? Bosh otam, otam yoshlikda sarxayma bo'lgan, shu uchun sarib bo'lganman-da o'shanga. Yo, o'zi aslida sarib bo'lganman. Shunday tug'ilganman sarib. Patisilarimizdan kelgan zaproslarga binoan biza o'zimizni tuzatamiz degan shior ostida biza chiroyli gaplarni tuzib savollar tutib kelganmiz sizlarga. Bu patisilarimiz hurmat qilganimizdan. Albatta. Bu bir chiroyli bir savol sizga. Albatta ko'pchilik biladiki, yo buni bilmaydi, menimcha ko'pchilik bilmaydi. Siz Sayfulloni izlab serialdan tashqari qayerda ishlaysiz? Men zavodda ishlayman. Navoiy kommentariya kombinatda, Navoiy mashina sozlik zavodida, qozon payvonlar sexida payvonchi bo'lib ishlayman men. Hech kim kutmaydi. Bu odamdan bunday qarab, bu odam payvonchi emas, bu odam payvonchiga o'xshamaydi, svarshikka o'xshamaydi. Svarshikda? Ya'ni to'g'ri, ko'pisi odam aytadi, u bacha san'atkor, san'atkor deydi. Hech kim bizga hech qanaqa san'atkor emas bizga. Men gadayim zavodda ishlaydi. Bitta ikkita zavod qanchaya bizga. Qora mehnatda.
Ukşe, manamca Toker, siz Svarşik. Ben Svarşik, bana. Siz dostlar. Manam birinchi marta eshitdim hozir. To'g'risi, manam hozir endi eshitdim. Sizni misol uchun qo'lingizda bunaqa shikillar bo'lganmi? Yo'q, buni qaragan odam. Qo'lingizda nafaqat bunaqa ish ko'p narsa eshitdi. Qo'ldan keladi. Hozir bo'lgan qirralar. Ha, davlat planini ko'tarish kerak-ku. Siz nafaqat Navoiyimizni, balkim O'zbekistonimizni faxri hisoblangan Navoiy mashinasozlik zavodida yanglishmasam ancha yillardan buyon ishlaysiz. 4,5 mingdan ortiq insonlar ishlaydigan bu gigant zavodda ishlash albatta har bir insonning orzusi desak yanglishmagan bo'lardik. Aziz do'stlar, aytmoqchimanki, ham o'z kasbini ulug'lab sevish, ishlab, ham san'at sohasida katta muvaffaqiyatlarga erishayotgan do'stlarimizni tahsinga loyiq mana shu inson. Aytingchi, kasbingizni o'zingiz tanlaganmisiz? Gada idi suda. Gada. Bekhim. Chotam. Tarjimaxim chumepan, nima dedu? Вот, мы работаем же на заводе. Ага. Кто-то работа хочет, кто-то вот приходит. Ага, ага. Вот как ты понимаешь? А, всё, что я понял. Вот чуна, чуна. Чуна, давай. Давай. Вот чуна. Ман shu kasbni o'z tanlaganman. 2011-yil litsega kirganman. 1 yil o'qib, keyin Gorni kollejga o'qiganman. Gorni kollej Navoiy konchilik kollejida o'sha SV guruhiga men topshirganman dokument. O'sha 2013-yil tugatib, keyin zavodga kirganman. O'sha 8 yildan beri shu Navoiy mashinasozlik zavodida payvonchi bo'lib ishlayman. Lekin savol vaqti boshqa narsa haqida edi. Haliki tushmadim-da, yarim. Xo'p, aka mana. Men savolga to'g'ri javob berdim. Kasbingizni? Kasbni o'zim tanladim, ha, o'zim tanladim, chunki men otamam svarshik edi. Otamam payvonchi edi, lekin o'sha paytda men payvonchi bo'laman deb o'ylamadim. Hayot shunchaki uning qilli, chapachaq qilli, ha, payvonchi qilib qo'ydi bizni. Xo'p, aka qarang, mana shu Doniyor aka bilan gaplashishni misol uchun hozir qilib yotibdi-ku. Siz o'zbek tilini aka yoshligidan o'rganganmisiz, yoki hozirgacha ham o'rganib kelyapsizmi, yoki yaqinda o'rgandingizmi? Yo'q, yo'q, hozirgacha ham o'rganyapman. Yoshligimdan o'zbekcha bilmayman. Men primerni taxminan 6-sinfdan o'zbekcha o'rganishni bilman. O'rganishda harakat qilib boshladim. Harakat qildim o'rganishda. Inson qiynalayapman, uzr. Qiynalayapman, aziz do'stlar, endi uzr. Keyin yoshligimdan bitta hamsi ham bor edi, xolib berigacha ham bu bor, prosta boshqa joyga ko'chgan. O'sha meni o'rgatgan. Jamshid degan bola o'rgatgan men o'zbekchani. Onasi postoyanno aytadi. Bacham bu san deydi ruscha o'rgansin deydi, o'rgatsin. Bu san o'zbekcha o'rgatsin deydi. Men shuni asta-sekin bitta so'zma-so'z men o'zbekcha o'rgandim. Hozir kutanmay rasmli bo'yin. Hozir men shu bachalarni olib kelib kutan sug'urolaman men. To'l avval yoshligimdan o'rgangan paytim birikta so'zlar 5 martalab so'raydim jurimdan. Esdan chiqib ketadi chunki ona tilim emas, esdan chiqib ketadi. Lekin qiyin, men shu eshitishim bo'yicha-da boshqa imindan sizdan emas, boshqa ustadan ham rus tilini o'rganish oson deydi, lekin o'zbek tilini o'rganish deydi, rus tiliga qaraganda 2 barobar qiyin. Bilmay eshitganda, misol uchun bizani talaffuzda bor-ku, keladi. Rus tili sal qiyinroq chunki biz o'zbeklar orasida yuramiz-ku. Yo, tushundim. Shu uchun o'zbek tili osonroq bizaga, chunki har kun o'zbek so'zlarini o'zbek tilida ishlatamiz, shu uchun osonroq bo'ladi bizaga. Na kamu kak. Kimga qaray? Kimga qaray? O'zbekcha gapir, aytinsin, o'zbekcha gapir. Qarang. Sizga keyingi savolim, agar sizga ishingdan chiq san'at bilan shug'ullan deysa, qaysi birini tanlardingiz? San'at yoki davlat ishi? Endi davlat ishini ham boplayapmiz, san'atni ham boplayapmiz. Bu yerga ham vaqt topyapmiz, bunga ham vaqt topyapmiz, chunki mehnat ham qilish kerak-da. Endi mehnat ham qilish kerak deysiz-ku, lekin qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Ich-ichingizdan mana Sayfulloh izlab serial misol uchun hozir endi baribir ham ko'p san'atni yaxshi ko'raman, baribir san'atni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. Yo'q. San'atga kim olib kirib qo'ygan sizni? San'atda birinchi olib kirgan odam meni ustozim bo'ladi. Anvar Sobirov degan ustozim. 2015-yil o'yini bilmayman, o'sha birinchi marta meni Kevin yop kelgan shu, ruscha Kevin yop kelgan shu. Anvar Sobirov. Anvar Sobirov. Ha, u Anvar Sobirov ashulachimiz o'ylabman. Yo, ashulachim emas. Anvar Sanayev emas, Anvar Sobirov. Anvar Sobirov, ha? O'sha ruscha Kevin yop kelgan shu mani. Olib kelgan, lekin o'rgatgan. Yo, o'rgatgan, ko'p narsani o'rgatgan. Yo, o'sha
2015 yıl sizden anlaşıp, onunla şu hayatı zorunda yumur sokası gibi okuyan kişi şu Anwar Sobirov. Birinci ustozmuş şu bula. Hmm. Hazırda, ondan keyin gibi soracağız. Ondan keyin, uza 2015 yılda bize birlikte oynayıp, keyin ben jürilerim, donuyor jürim, geday jürim. Ben körüp, uzun komandasıga taklif qilgan. Taklif qilgan. U ko'rdi, toshman o'zbekcha gaplashaman, sargina o'zbekcha bilaman, o'sha chaqirdi. O'shandan keyin men ular bilan tanishdim. I o'sha paytdan 2015 yil yana bitta ustozim paydo bo'lgan. Kim? Qalandar Rajabov. Butun nahoyini ustozi Qalandar Rajabov. Nima uchun qarayapsiz? Ya ini ko'p qirg'izchilarga ustozlik qilgan. To'g'ri. Ko'p qirg'izchilarga ustozlik qilgan, lekin hech qaysi uni tanimaydi. Siz birinchisi bo'ldingiz? Yo'q. Birinchi emas. Ikkinchisi bo'ldingiz. Bizani intervyuga kelgan mehmonlardan ikkinchisi siz. Ikkinchisi birinchi olgan odamsiz siz. Undan oldin ham kelganlar bor, lekin tanimay ketganlar. Tanimadigan odamlar ko'p, lekin ustozlik ko'p qilgan. Qachon so'rasang aytaman, men o'zim ko'tarilganman. Men o'zim prikollar bilan ko'tarilganman deydi. Men aytganim, ikkinchi odam siz degani, birinchi odam gaday obrazi misol uchun Sayfullod o'ynayapti, o'zimiz Doniyor. Doniyor aka ham aytdilar-da, men misol uchun hozirda ustozlik qilib, menga misol uchun oqni qorani o'zim bilgan taqdirimda ham, yo'q aka, bu bunaqa emas, deb menga hozir o'rgatib beryapti deb Qalandar aka aytdilar-da. Hozir ko'ngilga yaqin olganim Qalandar Rajabov deb. To'g'ri. Hozir menga ustozlik qiladi, ko'p narsa o'rgatadi. Qalandar Rajabovda misol uchun biz Doniyor akadan so'raganimizda xarakterlarini aytdilar, qanaqaliklarini aytdilar. Nu kamukak deganimizda sizga qanaqa? Syomkada, hayotda. Bino baribir ham syomkada sal boshqacharoq. Chunki talabli odamu, syomkada talab qila, chunki ko'p narsa o'ynashimiz kerak. Bir ikki paytma adashaman to'g'ri, chunki o'zbek tili nima desa mana ona tilim emas, ona tilim emas. Bir ikki payt adashaman men. Syomkada o'sha payt ner bo'la, endi hay mayli deyman. Aka, siz bu aksentsiz bilan syomkada juda qiynalasizmi yoki salgina qiynalib Qalandar aka yoki misol uchun Doniyor aka yoki o'sha guruhdagi men ularga nisbatan ko'proq qiynalaman, chunki o'zbek tili mana ona tilim emas-ku, shu uchun menga bir ikkita so'zlarni salgina qiyinroq aytish. Bir ikki marta shu 4-5 martala syomka qilamiz. Endi Qalandar yomon ner bo'la, endi bu turadi, bizga prostit tilim, bizga prostit tilim. Qaysi so'zni ayta olmaysiz o'zbekcha? Hozircha qanaqa so'z? Qahramon degan so'z, postoyan adashaman. Qahramon emas, qahramon deyman postoyan. Xo'p, aka, mana shu hayotingiz davomida o'zingiz tan oladigan ili hozirda misol uchun bor eng yaqin do'stingiz kim? Eng yaqin do'stim. Endi yaqin do'stlar ko'p juda. Yo, mana o'zingiz misol uchun har doim meni yonimda turadi shu, men har doim shunga ishonaman. Men kerak bo'lsa uyimda yo mashinam kerak bo'lsa shuni olib o'tkazib beraman qanaqadir vaziyatda qolib ketsam. Yo, tushunmayapsan. Men shunchalik darajada aytayapman. Yaqin. Yo, hozirgi paytda yaqin insonlar ko'paydi. Mana Doniyor juda yaqin inson bo'lib qoldi, chunki 2015 yılda emas, biz kollejdan beri biz tanış biz. Keyin mana Qalandar ham juda yaqin bo'ldi. Keyin endi ko'p yaqin insonlarim bor. Doston degan jo'ram bor, Jahon degan jo'ram bor. Ko'p. Aytaveringki, erta intervyuni ko'rib, ular ham xursand bo'ladi misol uchun. Bizani haligacha eslab yuribdi yo misol uchun, hozirda birga bo'lmasak ham siz vaqtingiz yo'q misol uchun. To'g'rimi? Ya'ni jo'ralarga postoyanno vaqt ajratamiz. Iloji yo'q. Xo'p aka, yana bitta savol kelib qoldi-da menga. Xizmatga borganmisiz? Albatta, o'zi xizmat qilgan man bo'laman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan armiyist. Sizlar otalar xizmat qilmagan, men xizmat qilganman. Albatta. Qayerga, qachon, necha yillik? Har bir insonning qarzi. Qachon, qayerga boradingiz? Sirdaryoda. Yo'q, Sirdaryo o'zimizda. Ha, Sirdaryoda. Xizmat qilganmisiz? Xizmat qilganmiz. Ha, albatta. Qanday xizmat qilgansiz? Bir oy xizmat qilgan. Nima xizmat? Bir oy. Paxta terganman. Bir oy paxta terish. Poligonga chiqamiz yo'q? Poligon chiqamiz, ha. Poligon avtomat ishlab, u bilan otib. Endi shu uchun borganman, o'zi avtomat otish uchun borganman. Lekin endi men armiyada uncha-muncha qiynalmadim, chunki o'zbek tilini o'rganganim meni yutug'im. Meni yutug'im bo'ldi, chunki 1000 tadan ziyod
zvot edi, zvot edi. Bitta oqloq mani deb o'sha paytda bitta manadim. Hamma o'zbek, bitta. Hamma o'zbek, bitta man. Endi hamma bilan kelishib, jura bo'lib, aka-uka bo'lib hamma bilan kelishib jura bo'ldim. Xo'p, aka mana. Men hech qaysi menga nito gap gapirgan yo'q menga. Urush bo'lmaganmi, aka? Yo'q, urush bo'lmagan. Hayotingiz davomida urush bo'lganmidir, aka? Endi hamma erkaklarda urush bo'lgan. Tayoq yeganmiz, urganmiz. Yo, tayoq yeganman, o'rganganman, o'rganam, tayoq yeganam. Endi hamma erkaklarda bo'ladi shu narsa. Na, xullas akajon, mana sizga keyingi savolim. Mana Navoiyda Sayfulloni izlab seriali juda ham tanilib ketdi. Navoiyda emas, butun O'zbekistonga, respublikada, Tojikistonga, Qirg'izistondagi odamlar ham, misol uchun, primoy efirlarga kirib, Xudoga shukr, Xudoga shukr, Xudoga shukr. Da, shunaqa narsalar ko'p bo'lib ketdi. Bitta savol. Mana siz hozir Sayfullo rolidasiz. Serialni nomi ham Sayfulloni izlab, sizni izlab. Menga bag'ishlangan nom. Ha, sizga bag'ishlangan nom. Mana siz hozir unaqa demasak ham, lekin yulduzsiz hozir. Noto'g'ri gap. Ayni jay yulduz. Yo'q, jay emas, lekin 4 ta odam kelib rasm tushyaptimi yo'qmi? 3 ta bo'lsa ham tushyapti. Tushyapti, to'g'rimi? Mana shu sizga qanday bir nima beryapti? Yine doğru, bu narsa bilan sal bo'lsa ham faxrlanamiz, chunki bunaqa narsalar bo'lmagan biz bilan. Biz faxrlaymiz. Xudoga shukr, ishimiz yaxshi yurib ketyapti. Undan ham yaxshi bo'lsin. Odamlarga rahmat deymiz. Yaxshiligi bor, hayotda yaxshiligi bor. Xursand bo'lamiz, xursand bo'lamiz. Yomon taraflari, men o'zim ko'rgan joyim bor. Ko'chada harom. Ha, yine doğru, doğru. Yine ko'chada, yine yo, shunga qarab. Shunday odamlar bor, kimiga odamlar ham bor. Sayfullo deb baqiradi, gaday deb baqiradi. Endi biriktirlar Sayfullo harom degan baqiradi. O'sha odamlarga bitta murojaatim bor. Marhamat. Ha, insonlar Sayfullo deb chaqirmanglar. Ismim bor, ismim Ilyas. Ilyas ismim. Gapni olgan. Aka, mana bu Sayfulloni izlab serialda Don akani ham shu gaday deb chaqirgan paytlari yonidamidiz? Ha, o'zim gaday chaqirma, xafa bo'lmaydi u. Ha, xuddi ham gaday deysiz. Hayotda ham. Don yo'qmaysiz. Ya, endi uzoqdan odamlar oldida gaday demayman, Doniyor deyman. Endi o'zimiz gaday gaday deymiz bir-birini. Xo'p, aka, mana O'zbekistonda yashab turib, siz qanaqa ishlar ishlaysiz? Endi biz uchun qiziqda, to'g'rimi? Buni yurtdoshlar uchun ham qiziq. O'zbekcha, ruscha. Ha, ruschada, qaydan bilasiz? Yo'q, men ruscha qo'shib umuman ishlamayman. Ko'rdingmi? Ruscha qo'yib ishlamayman, o'zbekcha qo'shib yaxshi ko'raman. Rostan. Ha, dangan. Bir juft istek bilan. Misol uchun. Bilasan qanaqa qo'shiq? Unutma meni qaylarda chekma firoq, yoqindami yoyiroq meni esla. Unutma meni nor topgan cho'q quyosh, oqshomlar beri bardosh, meni esla degan qo'shiqni men yaxshi ko'raman. Sizlar bilmaysan bu qo'shiqni. Yo, men Kumush Razoqova. Men hayron qolganim, qo'shiqda she'r qilganingiz. Aynan. Sen bilmiyorsan mı sağolcu? Bilmiyorsan mı? Yok, yani gapın demez. O da dur, bitti bundan kalmaydı. Yine bronte. Şiral cüre kuşakları. Oh, oh. Kan? Küylerim yetken miyken, senge borup, tengilese yetken miyken. Ay, uşak yaptı. İsme çıkıp itti. Kıp bilasız. Kıp, kıp, uzbek kuşakları bilmem. Kıp içtim ama. Üydem şu yok değil. Ha, maqom ishlaganman, maqom ishlaganman. Ya, bitta savolimda sizga. Sayfulloni izlab seriali shuni YouTube ga qo'yilgandan keyin o'zingiz ko'rasizmi? Ha, ko'raman. Endi bizlar ko'p syomka jarayonida ko'p ko'ramiz, kin montajdan ko'p ko'ramiz. Endi uyga borib, oxirida hamma ko'rib bo'lgandan keyin biz ham ko'ramiz. Qiziq bo'lami o'zingiz uchun? Qanday rolingizda ko'rayotgan paytingiz, o'z o'ynayotgan joylaringiz sizga qiziqmi yo'qmi? Ha, qiziq, qiziq. Biz polni komanda yig'ilib premyera payti birga qaraymiz biz. O'sha 8:00 da premyerada biz o'zimiz qaraymiz. Jamoa bilan birga. Ha, jamoa yig'ilib. Degan mehmon tarzi ko'rasizlar da birga. Ha, balkimdir bironta ashibkalarni ko'ramiz, nimalarni ko'ramiz. Yaxshi. Aka, lekin hozir nimaga serial bir hafta chiqib, yana bir hafta chiqmayapti, bir hafta chiqib. Shu narsani xalq juda ham ko'p so'ragan. Yo, vaqt yetishmovchiligimi yoki bir qanaqa qadar. Salgina vaqt yetmayapti, to'g'risini aytsak, biz endi davlat ishida ham ishlaymiz. Endi nima desam, ko'p narsa, ko'p odamlarga shu narsani tushuntirib bo'lmaydi. Lekin biz ha, ko'p odamlarga tushuntirib bo'lmaydi, lekin to'g'risini aytsak, biz davlat ishida ishlaymiz. Salgina vaqt yetmayapti. Salgina kutinglar, aziz do'stlar, yaxshi bo'lib ketadi, zo'r bo'lib ketadi. Keyingi serial haqida nima fikr bildira olasiz? Keyingi seriya devona bo'ladi.
Nasıl? Nasıl? Devona mı bula? Devona bula. Yine onu sırrını ben açıyorum. Yine ki kızık kalmaydı adamlar. İntriga. Ha, intriga. Yine toka mafya buladı. Üstad koydu. Yok, bende soru var. Bende jos gibi bir soru var. Sizde bir tane sana görüyorum ben. İşte nima narsani ko'rsangiz, o'sha narsaga kritika qila olasiz. Ya'ni qo'rqmasdan gapirib bilasiz. To'g'ri, endi hamma odam o'ziga yarasha fikr bo'lishi kerak. Fikr o'sha fikrni bildirish kerak, aytish kerak, tamam. Biz siz bilan hozir ikkinchi shartga o'tamiz. İkinci shart juda ham vahimali. Bu narsa sizga yoqadimi yo'qmi, lekin bajarishingiz shart. Bu bizani intervyu. Qaytish yo'q. Qaytish yo'q. Qaytish yo'q. Tushuntirib bersam maylimi sizga qisqacha? Tamam, tamam. Qalandar ajabga telefon qilasiz. Qalandar aka, men Sayfullo serialidan ketmoqchiman. Men eshitdim. Meni ko'cha-kuyda odamlar harom, tuda, suda deb menga gapiryapti. Men qarochi qatnashmayman serialda deb aytishingiz kerak. Biza Qalandar akani reaksiyasini ko'ramiz. Suyuk tashlaydik-ku? Yo'q. Suyuklarga tit qo'yamiz. Ha. Suyuklarga tit qilmayman desam Yok, bulmayız kerek. Kaç şart? Kaç şart? Hayır mısınız? Hayır. Kalandara getirişim gerek mi? Hayır, telefon konuşuruz. Kaç yok? Kaç yok? Bosin. Eter attı. Bir prosto olsun. Zerifil için hem bu kanguptar. Duma, dayı kola yaptı. Lekin şu an ile hakikaten böyle yaptı bu narsa. Yeah. İkinci gıdakdan kurtarı edin. Yeah. Uşu gittiniz mi ya? Hürmet diken narsa yoktu. Abi bunu kıskaz durup gelmedi. Yok. Yana bulmadı takılayım. Yana bulmadı. Tümme izledi ha. Kayıtçı yok mu? Kayıtçı yok, tamam. Bana. Bana. Ya ben bir tane azıge oydanlık kırıp gitmemişim. Kırıp gitmemişsin? Oydanlık kırıp gitmemişim. Doğru. Zeritli lağız bunlar azıge. Şu an maslığı mümkün de. Ben şundan korkuyorum. Yok, bakayım. Şuan şikayetle ki bu hakikaten böyle yaptınız. Sürpriz. Böyle tamam, o mu yaptı? Hayır, rahmet değil. Bize de başı, bize de başı farklı yok. Ben Sayfullah'ın izlep seriyalı kaçan siyon kez? Hayır, nasıl bize şu haftalı bula? Şu hafta... Yok, iyi minden, tohta. Çünürmeden başladı gibi. Kalandara kanı, uzu bile yüz mü yüz ayet olas mı şu kaptı? Kalandara kanı. Ayet olas mı? Ayet asız. Siz bilan domaga birga boraydi aslida. Borasizlar birgalikda ikkalaringiz mana. Meni bajarishim kerak, to'g'rimi? Bo'ldi, tamam. Domaga bilan. Syomka payti 100 ga aytaman. Yo'q. Syomka emas. Nima endi syomka bo'lsa uchun yakshanba kuni. Ey, shanba kuni syomka, to'g'rimi? A bizani intervyu juma kuni chiqardi. Ertaga soat qidita 11 12 da ofislarimiz bor. Ofis oldida ko'rishamiz. Bo'ldi, tamam. Ofislarda. Biz kritikani qilamiz, masalan. O'z mujikni gap bitta bo'ladi, tamam. Xalq ham tushunadi. Juralar mujik, juralarim kurtoy, tamam. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana biz sizlarga va'da qilganimizdek Qalandar Production ofislariga keldik. Hozir biz bu production'da sizlarga va'da qilganmiz. Ikkinchi shart, ya'ni ikkinchi shartimiz, ya'ni o'sha Ilyas aka Qalandar akaga jamoadan chiqaman degan gaplarni aytishlar kerak. Biz buni security kameralar joylashtirganmiz. Bitta kamera joylashtirdik. Bor yo'g'i lozimimiz qolmadi, chunki juda ham ochiq qo'yilgan joy ko'rib qolmasinlar deb shu uchun. Shunga hozir Ilyas aka mana telefonda gaplashyaptilar. Ilyas aka. Ha? So, ya tepir zvonit, tamam. Ha, aka. Yana bir qo'l. Yana bir masir aşağıya gitti ama. Hazır. Siyonka. Jarayon arız mı? Siyonka iki tane sağlar mı? Siyonka iki tane kocam. Ben kiyinim. Kalanlar hal kiyinayı mı? Kiyinayı mı? Şikayet. Daha kocam ise girer ha? Hazır kirep. Kireymez. Ya. Ahır geçer. Hay gül. Bakan mı? Bakan mı? Bakan mı? Tamam. Bilmeydi. Sürüyorsun. Yapırız kere. Şortan da gidip. Tamam. Devam. Gittik. Ertege borlar da bormasın gibi. Siyonka ne çek gitmemiz? Önde. Keyin 9'da el oyunda. Keynasam mı yok mu? 12 tane. Keyin. Keynama. Olayın nersala hamasın. Aha oğlum bana aynı paketi tuttuk hamlar. Donuyor ka? Donuyor koz kiri yaptı boyuna telefonda yaklaştım. Hani ben özeyim lan abkini sen.
Hay kila daha yosh bacha emas ku. Hozir uni ham 1 soat kutasanmi? Yo'q, kila, hoz kila. To'xta tur. Men o'zim gapim bo'lsanga jura. Nima? Ayoq bor. E gapirolmaysan? Endi ko'p chuzmayman jura. Nima? Serialni ketmoqchiman. Albatta, masalan, to'rayib shu qilaman. Yo'q, hazlat. Jirtillama, bo'l narsalarni ol. Nima laq qilsam uncha? Hazillashganim yo'q, jura, to'g'risini aytayapman. Yo'shmalanman, nima sanlab. Nima ketmoqchisiz? Endi, kerak yo'q. Har o'tgan odam harom-harom deb baqira ko'chaga. Yo'q, endi yoqmay qoldim. To'g'risi ham degan, hamma harom-harom deb yotibdi buni. Nima, birinchi seriyada harom yoqmadimi? Hay, o'sha paytda uncha o'ylamadim-da shunday bo'lib ketganini. O'tgan safar uydagilar bilan uyutuvdim, harom deb baqirdi. Rol bu. Senariy bu. Yo'q, hay, tushunaman rol endi qanday endi uydagilar oldi noqlaydi endi jora. Uydagilaring unitda seriyani ko'rganmi? Endi hay ko'rdim. Unitda seriya kelishini harom yoqmayapti, urmasin, ko'p deyaptimi? Endi hay. Urushga ham aytdi-da, jo'rlar ustidan kulyapti. Nima uchmoqmisan deydi. Pastdan to'g'ing urat, sanam burur deydi. Non topayman shuning orqasidan deydi. Mehnat qilayman deydi. Nahi uni ko'p davlat ishida ishlaymanman tichkina. Men qarab bitta narsa aytaman-da senga. Bitta odam bo'lgan ekan-da, farzandlari bor ekan. Ishsiz ekan odam, farzandlari och, har kun kechqurun kelayotgan uyga ish izlab. Bachalari yopishay ekan-da. Non, avqat, o'sha qornim och deb nolish qilay ekan-da bachalar. Lekin ertalabdan kechgacha u odam ish izlay ekan, ish. Hech kim ish bermay ekan odamga. O'sh bachalar kasal bo'lib boshlabdi ochlikdan. O'sha vitamin yetishmasligidan. O'sha qishloq, o'sha akani qishlog'iga bir kun sirkchilar kelibdi, bor-ku, dorivozchi, sirkchilar. O'sha sirkdan ish so'rayman deb o'sha sirkka ham boribdi-da aka. Boribdi-da ish so'rabdi. Ular aytdi, ish bor, faqat masxaraboz bo'lishingiz kerak. Masxarabozimiz juda ham qarib qoldi, qayta odamlarni kuldira olmaydi. O'sha masxaraboz o'rniga masxaraboz bo'laman desangiz, odamlarni kuldiraman desangiz, mayli, sizga o'sha kunlik ish haqqingizni qilib beramiz. Faqat kuldirishingiz kerak. Kuldirmasangiz sizga pul to'lay olmaymiz biz. Agar shartimizga ko'nsangiz, mayli, rozi biz, ishlayvering debdi. Odam o'ziga yarasha hurmat, o'zini o'zi hurmat qilgan odam, farzandlari bor, o'ziga yarasha og'ir bosiq odam bo'lganda, qara endi qara. O'sha non topish uchun, farzandlari och qolmasligi uchun masxaraboz bo'lishga rozi bo'libdi o'sha odam. Sirk boshlanibdi. Sirk boshlanibdi. 3 marta chiqishi bor ekan. Boshida, o'rtasida, oxirida. Birinchi marta chiqibdi, odamlar qiliq nima qila? U hech qachon masxarabozlik qilmagan odam. Har xil qiliqlar qilibdi. Odamlar kulmabdi. O'rtada, dalcha o'rta kelganda o'rtada yana chiqishi bor ekan. Yana kuldiraman, kuldirmasam bo'lmaydi, farzandlarim och qoladi. Yana 2-chi marta chiqqan payti 2-chi martasiga ham kuldira olmagan. Kuldirolmadi. Kuldirolmaydi u odam. Jiddiy odam, u hayotda og'ir yengilni ko'rgan odam ona-muna kulgili narsalarni qila olmaydi. Tushunyapsanmi? 3-chi martasiga jonidan o'tib ketganda bachalari uchun, non topish uchun, o'sha bachalari o'lmasligi uchun o'sha sirk sahnasiga bitta turskachada yugurib chiqqan o'sha masxaraboz bo'lib. Hamma odam kulib o'rgan. Tushunyapsanmi? Odamlar seni holatingni bilmaydi. Agar o'sha odamlar seni bachalaring och qolganda edi, yolg'ondan bo'lsa ham kulaydi. Lekin bilmaydi seni. Sen shuni orqasidan non topayotganingni bilmaydi. Yaxshi. Yaxshi, to'xtab tur. Bular tushundingmi? Shuni orqasidan ularga qay tushuntirib bo'lmaydi. Endi eshit meni. Turskachada chiqib kuldirdi, kuldirdimi? Non topish uchun hayotga kurashmi bu? Ha? Hayotga kurash bu. Non topyapsanmi shuni orqasidan? Endi so'kish ishtasanmi? Tayoq yeysanmi? Chidaysan. Hayot bu, kurash. Agar men hayot menga kerak emas, so'kinmayman, so'kmayman, tayoq yemayman desang, to'xtaysan shu yerda. O'sayapsanmi? O'zda ekansan. Ertaga o'ylansam seni. Orqangdan so'kanlarmi? Gapiranlarmi? U oldin ham bo'lgan. Odamlar oldin ham gapirgan. Bundan keyin ham gapiradi. Agar odamlar gap bilan to'xtasang, to'xtaysan. Aka ishga kirmagan bo'laydi, masxaraboz bo'lib. Agar odamlar nima deb aytadi,
Ha, maskara boz bo'pti deganda edi. Bachalari, bachalari o'lib ketadi. Gapim bo'lma. Sen gapni o'zing boshlading. Tushundingmi? Gapir, gapir. Bachalari o'lib ketgan bo'laydi agar hayotganman. Bo'ldi, men kurashmayman boshqa hayot bilan deganda maskara boz bo'lmasdi, bachalari o'lib ketadi. Endi eshit, senga men odamlarga Turskada bo'lib chiqib ko'rin deganim yo'q. Turskada ko'rinish yaxshimi? Pazorlik mi? İli ozgina çapalak yiyip ozgina haram degan sözde işçisi yakışı mı? Yok hayır bu yan doğru. Doğru, iki abi yan yaman. Lekin, doğru. Lekin Turskadan, Turska bilan çıkıp güldürüşten göre yakışı. Hayır, prost. Yaman iş kılıyapsan, lekin orası da yakışı işem kılıyapsan. Şunu yapsan mı? Odamını küldürüyapsan mı? Güldürüyapsan mı odamlarını? Doğru, brektalar yapırmaydı. Brektalar şuna odamla bordu ha. Ertege uyulansan masalan. Evet. Baçam bile kesen, baçam bile kesen. Yapım neşit. Haram degen bakırsa baçam bile ne deyman? Şunun arkasından non topamandı kırdın mı? Ha. Kötüğünü kısım, non inni top. Şunun mi? Kudege şükür topu yapalım. Ha böyle, kötüğünü kısım. Dinle haberi. Doğru narsana yıkıştırdı da Doni Orge telefon yapıp testis kesin. Uyurik yokuşa bir yorumasın. Kirli motion ha. Hazırlaştın mı? Bu palakat intervjuçilere intervju verdim ben. Bana uşuna da şart verdim onu. Ay, bırak da hay. Hiç hareket etmeyeyim ama tintak. Hazırlaştık ya. Abi yapmışsın ha. O şikere yedim, şikere yedim. Hayır, yürüştük mey. Hayır, böyle hazırlaşmak. İyi, hazırlaşmak. Hiç şikere yedim ki. Hayır, yürüştük mey. İyi, burası da ne var? Aynı, şuna da şart bugün. İkinci şart şuna bugün, öyle? Durha bo'ldi, nima qilish kerak? Nima nima qilasan? Yo'q, xafa emasmi so'raydim? Yo'q, xafa bo'lish yo'qmisan? Yo'q, xafa emasmi so'raymiz umuman yuziga. Yo'q, xafa emasman. Foydali ish qil, tur. Cho'qirdim. Yo'q, qo'y telefon qilaman. Siz bilan birgalikda wow parfyumeralarimizni, atirlarimizni reklama qilasizda bitta vine ishlaymiz. Yo'q, tamam. Tamam. Tayyormisiz? Tayyor, tayyor. Unda var xabar. Dedik-ku. Ketdik. Yemon sog'inib janon o'zini to'xtata olmayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hayrola, bog'o, nechta to'ring, to'ring. Yadagi. Rahmat. Mana bizni wow atirlarimiz, parfyumerlarimiz bemalol sepib ko'rishlaringiz mumkin. Mana qizlarni qarang. Endi bitta opa uzr. Bitta iltimosim bor, yaqinda shu gaday tug'ilgan kuni o'shanga bir podarka chiqmoqchi edim. Mana menga bitta yordam beringlar. Bo'ldi. Aha. Gerek ki bana bir zor düşer. Bana bana. Oha. Aha. Aha. Kaç şey zor. Yine nar var kaç şeyinde? Nar var. Nar var 200 bin, 300 bin, 500 bin, 700 bin. Ben yana şey yok. Yok yok, siz notor uçunuz. Ben gedeyi yapadır ki kim uçumu. Bu sabır. Onu çağırım, 300 bin pulum var. Bu şenge yaraşa bir... 13 yarım bin ya. Topa ha. 13 yarım bin tahminen. Böyle. Kolu zorcuk. Maşını ol borup surtasız yüzlerge üç gün gitmeye kadar. Oo tamam rahmat. Ola gazetizler maşını ekütaren kıyafette zamin duyumuz uzun payası. Albatta. Taşınlıcı bak, insanın hayat sapısını düştüksü, inerler sana alındı, yünle aynen pabindi. Auf Wiedersehen. Toftan, müzbikçe hayırlaşın. Bana diyorsunuz. Xo'p, akajon fakat sağ bo'linglar bilan ish bitmaydi. Bizani wow parfum magazinimiz, ya'ni bizani sponsorimiz tomonidan uylanmagan kishisiz baribir, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. To'ydan keyin berasiz buni. Bu o'zingizga. Bu sizga. Yana to'g'risini aytsam, shu intervyuni ko'rdim, endi faqat shu uchun kelganman lekin. Naqala u parfum et. Xo'p, akajon, savollardan xafa bo'lib. Yo'q. Joylami? No, lekin faqat yo'q deb ketar. Yo'q, ertaga telefon qilamiz ofisda tagida Qalandar akaga. O'sha ikkinchi shart qilish kerak. Keyin intervyu chiqadi. Yo'q. Buni tamom gap yo'q. Besho, tamom. Xonanatni aytamiz. Mayli. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz. Yo'q. Ramadan do'stlar, podpisatsiya qilishni unutmanglar. Bizlarning Instagramlarimiz Ibrahimov 1327 Fozilbek Erkinovich İlyas Nagli Doniyor Nagli Zafar Muzaffarovich hamma qayerda sog' bo'linglar.